Musulmon inson musulmonlik odobiga amal qilib yursa, shuni o'zi da'vat. Shuni o'zi musulmonlikni ko'z-ko'z qilish, shuni o'zi islomni ulug'lashdan iborat bo'ladi. Hozir mana Indoneziya eng katta islom davlati. 220 milliondan ortiq odami bor. Shu yerga hech kim qilich ko'tarib borgani yo'q. Yoki ularni majburlab boshida qamchi ushlab turib, la ilaha illallohni aytasan degani yo'q. Nima bo'lgan? Tojirlar, tijoratchilar borgan. Savdo umidida tijoratchilar borgan musulmon. Borib o'sha yerda do'konini ochib, tijoratini qilgan, u yerdan yuk olib yurtiga ketgan, yana qaytib kelgan. Yerlik aholi bular farishtami, nima o'zi deb bilmay qolgan. Birovni aldamaydi, birovni so'kmaydi, kiyinishi go'zal, gapi go'zal, yurish turishi go'zal, muomalasi